Assalomu alaykum. Bu boshqalar aytmagan gaplar va studiyada yana men, jurnalist Qudrat Bobojon. Bugun biz sizlar bilan yevropalik pedagoglar va sotsiologlar tilidan tushmaydigan termin next avlodi haqida gaplashamiz. Bizda ularni alfa, beta, z avlodlari deb ham atashadi. Keling, darrov aniqlashtirib olaylik, bular kimlar? Bugun 2026-yilda bu avlod vakillari 14 yoshdan 29 yoshgacha bo'lgan yigit va qizlardir. Ya'ni ular nafaqat maktab partasida o'tirishibdi, balki allaqachon idoralarda siz bilan hamkasb, bozorlarda tadbirkor va jamiyatda faol vatandoshlarga aylanib ham ulgurishgan. Bu avlod internet bilan birga tug'ilgan. Ular Google'dan oldingi dunyoni eslashmaydi ham. Ularning dunyoqarashi biznikidan mutlaqo farq qiladi. Ular masalan, falsh dunyodan, soxtakorliklardan nafratlanishadi. Men uchun paradoks, ular sun'iy intellekt aralashgan narsalarni ham chetlab o'tishga harakat qilishadi. Bunga ham men o'z tajribamda amin bo'ldim. Sun'iy intellekt aralashgan kontentlarim ko'proq o'z tengdoshlarimga, ya'ni kamchilikka manzur bo'ldi. To'g'risi, bunday fikrga kelishimga YouTube kanalimdagi auditoriyani uzoq va qunt bilan o'rganishim sabab bo'ldi. Qiziq fakt. Eng faol kuzatuvchilarim ham aynan 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ekan. Lekin ular obuna bo'lishga shoshilishmayapti ham. Diqqat tez chalg'iydi, ba'zan videoni yarmigacha ham ko'rmay chiqib ketishadi. Solishtirish uchun aytaman, mening tengdoshlarim, ya'ni 60 dan oshganlar auditoriyaning atigi 5-6% tashkil etadi. Bu meni o'ylantirib qo'ydi. Kompyuterdan bosh ko'tarib real atrofga qarashga majbur etdi va ko'rinayotgan manzara hech ham yoqimli emas. Bir yoqda yoshi 80 ga yaqinlashgan Trump 90 yoshni qoralagan eronlik muxolifi Xumayniyni yo'q qilish bilan bog'liq voqealardan so'ng dunyoni larzaga solyapti. Boshqa tomonda mumkinlab qolgan Putin mana 12 yildirki Ukrainani qonga botirishda davom etmoqda. Bu mening avlodim. Bu bizning avlod. Ya'ni yosh 60 dan 70 dan oshganlar urushni, o'limni va qo'shnilarini yo'q qilish yo'lini tanlayapti. Ular soxtalikka, yolg'on propagandaga ishonishadi, aldanishga moyil avlod. Lekin men bugun aynan kelajak haqida gaplashmoqchiman. Mening kanalimda hali kamchilikni tashkil etayotgan, lekin ertangi kun egasi bo'lgan alfa avlodi haqida. Ularning millati, irqi yoki dini men uchun endi ahamiyatsiz. Xo'sh, bu next avlodi bizdan, kattalardan nimani kutyapti? Birinchidan, ularga ertaklar kerak emas, ularga haqiqat kerak. 25 yoshli qizga yoki yigitga bizning davrimizda qiyin edi, gugurt bir tiyin edi degan gapingiz o'tmaydi. Ular bizga imkoniyat bering, qolganini o'zimiz qilamiz deyishyapti. Ular xatolarimizni yashirishimizni emas, o'sha xatolardan xulosa chiqarishimizni istashyapti. Ikkinchidan, mening shaxsiyatimni tan oling deyishyapti. Ko'p hollarda o'zlarini aqlli bilgan arxaik ajdod buni aslo istamayapti. Ular arzandasining universitetda 5 yil o'qib, diplom olishini yoki bu yaltiroq diplomni tezroq sotib olib berishni istashadi. Lekin ochiq aytishim kerak, ular uchun diplom yoki unvon shunchaki qog'oz. Ular insonni bilimiga va natijasiga qarab hurmat qilishadi. Shu yerda oshirib yuborgan bo'lishim ham mumkin. Lekin asosiysi ular bizdan men kattaman, demak men haqman degan eski formulani unutishimizni kutishmoqda. Uchinchidan, ruhiy dalda va tushunish. Bu avlod ruhiy salomatlikka jiddiy qaraydi. Ular hamma chidagan, Karimov davrida ezilgandek, hozir ham ezilyapmiz degan mazoxistik tanbeh yoki to'siqlarni emas. Seni tushunaman, bu qiyin bo'lishi mumkin, lekin o'z g'oyalaringni mustaqil amalga oshirish uchun men doimo yoningdaman degan gapni eshitishni xohlashmoqda. Biz ularni sabrsiz deymiz, lekin ular shunchaki tezkor. Biz ularni tarbiyasiz deymiz, lekin ular shunchaki o'z huquqini biladigan va bizdan ko'ra erkinroq fikrlaydigan insonlardir. Agar biz 40, 50, 60 yoshlilar ular bilan til topisha olmasak, muammo ularda emas, balki bizning o'zgarishga tayyor emasligimizda. Chunki 2026-yilning realligi shu.
Dunyoni endi mana shu Next avlodi boshqarmoqda. Ular bizdan meros sifatida faqat urush va muammolarni emas, balki umid va ishonchni ham olishni istashmoqda. Sizning oilangizda yoki atrofingizda 20-25 yoshlilar bormi? Sizningcha ular bilan muloqotda eng katta to'siq nima? Izohlarda fikringizni qoldiring. Bu Qudrat Bobojon va uning boshqalar aytmagan gaplari edi. Salomat bo'ling.